Bismillahirrohmanirrohim. Boshlang'ich arab tili saboqlari kitobimizni 8-chi darsga kelgan ekanmiz. Bugun 3 ta harfni o'tamiz. H, yumshoq H, keyin G'o, keyin Ayn harfini o'tamiz. Bizga ma'lum o'tgan darsdan, ya'ni alohida shakli kelsa, mana bu holatda nuqta bo'lsa, J bo'lar edi, tepasiga chiqib qolsa, u H bo'lar edi. Ana endi umuman nuqtasi bo'lsa, yumshoq H bo'ladi. Alifboning nomi H deyiladi, biz oson qilib H qilib qo'ydik. Tushunarli bo'lishi uchun mana H, Hi, Hu. Pastda nuqta bo'lganda j j ju qilib o'qir edim, tepasiga chiqib qolganda esa xo xi xu qilib o'qir edim. Ana endi hech qanday nuqtasi yo'q, ha hi xu qilib o'qiymiz. Xo'p, boshlayman. Hay hay hani yumshoq qilib qilib o'qiymiz, h ga o'xshab qolmasin, dumalar h bor-ku unga o'xshab qolmasin, shuning uchun hay hil haji haji jni tebratamiz. Hasan hasan hasabi hasabi bni tebratamiz. Hasabi hasabi hasaf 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 muhsin muhsin mahshar mahshar minhar mahshar minhar mahfal mahfal emas, lini bildiramiz aniq qilib. Mahfal ahsana ahsana imtahana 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 yamtahinu bo'lish kerak, ha bo'lib qolibdi. Yamtahinu ihtamala ihtamala yahtamilu yahtamilu. Hop, istahsana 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 yastahsinu yastahsinu yastahsinu. Hop, ihron jama ihron jama yahron jimu yahron jimu. Xalqu, ana endi nuqtalardan farqlab olamiz. Nuqtali xalqu nuqtasiz halqu. Xatmu nuqtali xatmu hatmu. Arxom arxom rani yo'q o'qiymsa arxom arxom arham arham. Endi g harfiga keldik. G'oyin deyiladi. Alifboning nomi g'oyin deyiladi. G'o, g'i, g'u. Eslatib o'tamiz, tepasidan a kelsa o'ga aylanib qoladi, xuddi roga o'xshab. G'o, g'i, g'u. Xo'p, g'om, g'om, g'obi, g'obi, g'il, g'il, g'oy, ru, g'oy, ru. Bag'lu bag'lu qilib o'tib ketmaymiz, azgina ushlab turamiz. Bag'lu bag'lu farg'u farg'u g'obi. Bu yerda ye bo'lib qolibdi, b bo'lish kerak. G'obi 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 g'obi. Mablag'u mablag'u. Keyin esa mag'ribi mag'ribi mag'ribi. Ig'libi ig'libi ig'lib emas, ig'libi ig'fir ig'fir ig'fir. Raning ichiga o'qiymiz. Ishtag'ola ishtag'ala emas, ishtag'ola. Yashtag'ilu yashtag'ilu. Istag'fara istag'fara استغفر يستغفر يستغفر. كين حرف عين حرف ديلاني بو ع ع او بو بزرگه سال قيراق بولادي، لكن ان شاء الله سيكن سيكن مشق قلشليك بلان بو شق كتدين حرف. هاب بيع ب اي كين عين ده بيع بيع ما سيوكي بيعي قلب تبرت ميمز.
Biya. Qilib o'qiymiz. An. An. An emas. Azgina aynni ushlaymiz. An. Am. Am. Sa. Sa emas yoki sa qilib tebratib qo'ymaymiz. Sa. Ma. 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 Araba. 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 Acem. Acem. Acemmez. Acem. Acebi. Acebi. Beni tebretemiz. Amel. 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 İlmu. İlmu. Umru. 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 Cem'u. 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 Kalıp beni tebret miyimiz? Üşümüz. Cem'u. Kendisi. Ce'lu. Ce'lu. Bu L harf. Bu C. Abi, abi. Abi, abi. Beni tebretemiz ikide halette hem. Abi, abi. Abi, abi. Askeru. Askeru. Ren yoğun kıymış. Askeru. Aylem. Aylem. Ca'feru. Ca'feru. Anbaru. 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 Gaynu. Gaynu. Aynu. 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 Bağlu. Bağlu mez. Bağlu. Üşüyümüz az yine. Bağlu. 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 Belgu. Belgu. Bel o. Belgu. Bel o. Bugünkü dersimiz şundan ibaret idi.